Okajon, assalomu alaykum. Mabodo ozgina yordam qilolmaysizmi? Allohning yo'lida bolam kasal edi, dorilarga pul kerak bo'lyotgandi. Qanaqa muhtojlik? Oyoq qo'ling butunu, ishlasang bo'lmaydimi? Sandakalar hozir ko'payib ketdi. Hozir militsiya chaqiraman, olib ketadi. Akajon, rostdan ham muhtoj edim. Mayli, Alloh boshqa joydan yetkazar. Rahmat. Xo'p, qizim. Жвачка магазина. Xo'p, bo'ladi, qizim. Yeb bo'ldingmi, qizim? Ber, bo'lsa tashlab yuboramiz. Voy, mana asal qizim. Haqda simaga ana shu yotyapsan. Na so'rasam ekan, so'ramagan joyim qolmadi. Bolam dorisiga pul kerak bo'lmaganda. Voy Allohim. Buncha ham rizqlantirib qo'ygan Allohim, o'zingga shukrlar bo'lsin.